Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xohlasa azizlar, hafta kuniga shanba 22-avgust Andijon avtomobil bozoriga keldik va bu qismga qo'ldan kelgancha Lacetti'lardan syomka qilganmiz. 1.6, 1.8 mexanika avtomat tayyor jenter qilingan har xillaridan bor. Qo'ldan kelgancha syomka qildik. Bittadan like bosib qo'yishdi, kanalimizda mehmonlar. Albatta obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Qanaqa avtomobil kerak bo'lsa, kommentariyaga el bilan nomini yozib qoldiringlar. Bugungi video roligimizni 1.6 dan boshlayapmiz. 3-paysi avtomat korobka 2012 ni oxiri chiqqanlardan. Yurgani qancha buni? 392 mi yurgan. Yurgani ozi ham chiqqan video davomida. Motor ходовой korobkasi? Zo'r. Расход yo'qmi aka? Yo'q, rasxod yo'q. Balonlari yaxshi. 1.6 ni puli yengilroq desam ma'qul kelaveram, to'g'ri kelaveram. Nuklari ishlab turibdi. Qisqasi 5000 dan atrofida bo'lsa kerak. Hali aytdi akamiz, esimdan chiqib qolibdi narxi. Aniq narxi. 1.6 da lekin bu azizlar. 2012 ni oxiri. 1.6 3-paysi. 390 2000 yurgan. Kraskasi? Kraska 30% deydi buni ya. 30% ga baraka bo'laveradi. Tekshirib oladi, любовь. Xo'p, narxi necha pul aka? Narxi siz obuna 5400 kami bor. 5400 kami bor. Generalni chiqadi. Generalni asl egasidan chiqadi aka. Variantga bermaysan? Beraveraman aka. Kelishinglar. kelishib Mashina yoqib qolsa, telefon qilib ko'ringlar, barter ham bor. Deyarli hamma kelishuv yo'llari bor. Telefon nomeringiz 93 478 0550 raqamlariga murojaat qilasizlar. Lacetti 1.8 qatoridan davom etamiz. 2012-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagisi. Qancha yurdi bu aka? 447 mi? Xo'p, motor ходовой korobkasi? O'ta zo'r. Vashshi zo'r. Hozir olindi bu ham, mana. Hozirada oldik. Olgan plyus ham aytasiz. Aytaveraman. Bu. Motor ходовой korobka qanaqa? Motor korobka ходовой zo'r, ideal. Eng qizig'i o fotografiyani bitta olib endi Lacetti'da ko'rilmagan hali ancha uchasi bilmaydi. O'rinlari bunaqasi chiqmaganda hali kam bo'lgan. Ishlaydimi u? Ras ishlaydi-da. Bu. Konditsioner, fotograf, oldi orqasi pechat. Gazlari bor. Kraskasi mada petno bor. Xullas 20% petno bor. To'liq kraska yo'q bitta detalda. Petnosi bor buni. Necha pul qo'yaylik buni? Qarang, buni hozirda oldim. Buni ham ashaqa 100 so'm, 150 so'm foydasiga doimgidek ishimiz. O'zgartirmaymiz. O'sha bugun mana 3 ta sotdim, xudo xolasa inshaalloh, alhamdulillah. Rossiyadagilarga ham beryapmiz. Ular bechoralar rahmat, mana zo'r ishlashib, aytgan vaqtida dokumentiga qilib olib borib berdik. Siz obunachingizga mana buni ham shu 100 so'm, 150 so'm foydasiga beramiz. Buni ham mana 45 ga shunday turishini beramiz. 4500 12 447 ming yurgan, absolutni toza desa ham bo'ladi, petnolar bor, xolos. Nomeringiz aka? Nomerim 99lik 461 65 40. Aloqaga chiqarasizlar. Lacetti 1.8 qatoridan davom etamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagisi qop-qora rangidan. Qancha yurdi bu 2010? 497 ming yurgan. 497 ming yurgan. Motor ходовой korobkalari yaxshimi? Motorlari yaxshi. 497 ming yurgan, motorlari yaxshi. 497 ming yurgan. Motorlari yaxshi deb aytilyapti. ...2010 497 mi yurgan mexanika. Kraskasi qayerda? Kraskasi o'sha 15%. 15%. Paslarda bor. Kraskasi bor. Ichiga o'tmagan suvagi bitta. Necha pul qo'yaylik aka? Buni aka 43 dan ochib beramiz. 4300 dan ozgina ochib berasiz. Generalni daveni chiqaram? Chiqaradi aka. Chiqaradi. Buni aka 4000 ustiga kim g'umolasa beraveradi. 4000 ga qo'shganga berasiz. 4000 ga qo'shgan beramiz aka. Nasiya savdogachi? Nasiya savdoga bir 2002 ham borgan beraveraman. 1-2. Barter ham bor-a? Barter ham bor. Telefon raqamingiz? 88 909 0027 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Navbatdagi Lacetti'miz 2010-yilda ishlab chiqarilgan tayyor jenter qilinganidan 345 ming yurgan avtomat korobka. Motor ходовой korobka qanaqa? Go'zal. Rasxodi yo'q-a? Rasxodi o'zi uchun dokument. Bu. Xo'p, Lacetti so'raganlarga ham bugun imkon qadar endi syomka qilyapmiz. Aslan qo'qonga borib kelib ishga olyapmiz, xolos. Ya aka, kasallarni ishlatib borib kelib, bitta manaqasi yo'q. Motorni ichini ko'rsizmi? 345 ming yurgan 2010 1.8 3-paysi avtomat.
Kraskasi qayerda? Kraska uka 3 ta detali, 4 ta detali bor uka. Umumiy hisobda 4 ta detalga baraka bo'ladi. 4 ta detal baraka bo'ladi. Pulini yaqinroq qilib necha pul Buni qo'yadi? uka 5000 dan o'tib beraman. 5000 dan o'tib berasiz. Hujjatichi? Hujjat asl egasidan Xohlagan xohlagan bo'ladi. dokumentini qilib beraman uka. Variantga bermaysizmi? Beraveraman uka. Andijon shahariga. shaharda o'ziga bo'lsa beraman uka. Nomeringiz? 93lik 93 478 478 0550. 0550 raqamiga murojaat qilasizlar. Saqlangan Lacetti so'raganlar uchun navbatdagi Lacetti'miz oxirgi chiqqanlardan 2013 37 ming kilometr bosib o'tgan. Gaz qo'yilmadimi? Zavod holatdami? Yumshoq baloni bor. Yumshoq balon qo'yilgan, mejgar pult. Xo'p, salon holatlariga keladigan bo'lsak, zavod holatida gaz qo'yilmagan. 37 ming yurgan 2013 kraskasi. Toza narxi Narxi shu 9000 dan barakasiga o'tib beramiz. 9000 dan barakasiga o'tib beriladi. Bermaganingiz ham bo'lgandir. 8,5 ming berishyapti. 8,5 ming dollargacha pul ko'ryapti. Xudo xolasa kelishib qolsak beramiz. Generalniy bo'ladi. Bo'ladi generalniy. Andijon viloyatiga o'zicha picha narsa bo'lsa ham beraveramiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz 93lik 93 441 441 20 72. 2072 raqamlariga murojaat qilasizlar. Lacetti 1.8 qatoridan davom etamiz. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. 2011 qancha yurdi? 320 ming. 320 ming yurdi. Motor hadovoy korobkalari Zo'r uka bu Metallari bor. o'zimiz endi achchiq deydi. 320 ming yurgan 2011. Salon holatlari yaxshi. 320 ming yurgan 2011. Open budjet boshlandimi? Xalq tushundi o'zi. Xo'p, metallari bor. Albatta, hozir 320 ming yurgan 2011. Kraskasi qayerda? Kraska buni ham 30% Xudo doğru. xolasa aka. Telefonlar taylab turasiz. Bo'ldi aka. 320 ming yurgan 2011. Kraskasi. 30% doğrusun yani uka. Suvagi butunga baraka Suvagi bilan. butun, orqaldi butun kesilib ulanmaganiga baraka qilamiz. Xohlagan dokument asl egasidan chiqadi. Necha pul Siz qo'yiladi? obunachilaringiz uchun bugun 4600 kami bor uka buni. 4600 kami bor. Hujjatlariga ham bo'ladi. Xohlagan hujjat asl egasidan qilib beraman. Telefon nomeringiz 93 93 478 478 0550. 0550 raqamiga murojaat qilasizlar. Puli yengilroqmi aka buni? Pulini yengil qilib beraman. Akamizdan bitta Lacetti bor, kaliti ketib qolibdi, endi qisqacha obzorni qilib beraveramiz. Yili yurganlari Yili 2013. Mana bugun olindi bu ham. Mashinaga yaqin Muttasil o'tirib bizda o'zgarilmaydi. o'zingizdan chiqyapsiz-da. O'zimizda mana shu olgan narsamizni hech qachon mana o'zgartirib, mana qilmaymiz. Bir xilda qilamiz. Faqat Lacetti bilan ish qilganimiz uchun. Endi boshqa mashina ham bor. Bizda aslamda arzonroq olib, arzonroq beraveramiz. Mana bugun 2013-yil ishlab chiqarilgan, yurgan 320 ming masofasi. Mana oldi orqa pechat, umuman kalta yo'q, lekin eshikda pastlarida yer berdi kraskalari bor. Tomlarida yo'q, oldi kapotda yo'q. Mana sapachok kiriylar, mo eshikda pastlarida bor. Xo'p. Ichlarida navorot rullari qo'yilgan chiroyli, katta monitorlari bor, pultlari bor, mejigarlari ishlaydi, metan gazi bor. Holati o'ta ideal, konditsionerga ishlaydi bu ham. Kraska necha foizga baraka bo'ladi? Kraskasi endi yuzaki mana shu bor yer berdi. Tomdan buyog'larida bor, lekin oldi orqa pecha ustiga olib ko'rsatib olaradi. Hali maqsad biz ham butun mashina olamiz, lekin haligi kaltaga bor mashinasi o'z bilsangiz kerak, doim qo'yamiz, butun mashina sotamiz. Bo'ldi. Bu ham ideal bo'ladi. Xudo xolasa mana bugun olindi. Buni ham 4300 ga berib yuboraman. Bugun oldim buni ham. Hujjatni hozir xohlaganini oldim. qilib berasiz. Xohlagan dokument qilib beraman. Egasidan generalisiga 4300 dan kamini qilib berasizmi yo'q, bo'lishini? bo'ladiganini aytayotgani, men shu 100 so'm o'zimni foydam qo'yyapman-da, chunki mana ertaga turadi yakshanba. Sotilsam sotdim, sotmasam уже boshqacha bo'ladi. Yudiraman, balon, diskalar qo'yaman, narx o'zgarib qoladi. Bo'ldi, nomeringiz. Nomerim 99lik 461 65 40. Aloqaga chiqaverasizlar azizlar. Lacetti 1.8 qatoridan davom etamiz. Navbatdagisi 2010. Yurgani qancha bo'ldi? 400-500 ming yurgan. 400 mingdan 500 minggacha yurgan ekan. Akamizda mashinalar ko'p ekan, shu sababdan shu taxminan aytib ketyapti. Endi kelib ko'rib tekshirib olaverasizlar. Ko'rsatib ham beraveramiz, hali vaqtimiz bor. Kaliti yo'q ekan buni. Motor hadovoy korobka yaxshimi?
Kadaplarni qilib qo'ydi. Bo'ldi. 2010 ha bu. 8 metanlari bor. Kraskasi qayerda? 15%. 15%cha bor. Nech pul qo'yaylik narxini? Buni ham 43 qo'yib yuboraman. 4300 kami bor. Buni ham 4000 ustiga mo'rasi beramiz. 4000 ustiga qo'shganga berasiz. Generalni chiqadi? Chiqadigan. 2 olgan chiqadi, egasidan chiqadi. Nasiyaga ham 2 choyga beraveramiz ya. Bu 2 choy uzoq, ha. Nomeringiz 88 88 909 909 0020. 0020 raqamiga murojaat qilasizlar. Bo'lsa qisqa variant. Faqat Andijonmi yoki boshqa viloyatmi? Andijon, Faqat Andijonga.